Күнікешесі яна бір мұтқиш қатылық жинайет хақыда хабарлар дарқалды. 29-й юл күні Ташкент вилайаты Қыбырай туманы Хума көчесіндегі хонадонлардан бірде бір ойланың 4 азасы ва ұшбу хонадонда яллама ішші болып ішлеген фуқаро вахшилерчі өлдіріп кетілген. Toshkent viloyat prokuraturasi xabariga ko'ra, xonadon egasi, uning 2 nafar qizi hamda o'g'li va ularning xonadonida yollanma ishchi bo'lib ishlagan shaxs vafot etganligi holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qotillikka aloqador bo'lib chiqqan shaxs qo'lga olingan va hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.